Boymirzayev Rahimovning ukasi bilan o'zaro tortishib qoldi. Bunga javoban Elbek Rahimov joriy yilning 17-iyul kuni Boymirzayev bilan o'zaro janjallashdi. Yuzaga kelgan adovat zamirida Boymirzayev Rahimovdan o'ch olish maqsadida joriy yilning 17-avgust kuni soat 7:00 tanishlari Tangri Berdiyev, Amriyev, juft erkaklar poyabzali, bir dona erkaklar bosh kiyimi, qonga o'xshash dog'lar hamda Tezkor xabar. Hurmatli tomoshabinlar, xalqning talab va istaklariga binoan Qarshi shahriga bosh prokuror keldi va voqea qanday bo'lganini so'zlab berdi. Elbek Rahimov o'limi bilan bog'liq muammolar bir necha oylardan beri davom etib kelayotgan ekan. Bularning orasida juda katta ziddiyatli muammolar bo'lgan. Batafsil bosh prokuror ma'lumotlarini eshiting. Qarshi shahriga bosh prokuror Nig'matulla Yo'ldoshev, Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov va Oliy sud raisi keldi. Ular jurnalist va blogerlarni qiziqtirgan savollarga javob berdi hamda bosh prokuror voqea qanday bo'lganini batafsil so'zlab berdi. Bosh prokurorning so'zlariga ko'ra, Elbek Rahimov o'limiga 2 nafar voyaga yetmagan shaxslarning aloqadorligi aytilmoqda. Qotillikda gumonlanuvchilar orasida 2004 va 2005-yil tug'ilgan voyaga yetmagan maktab o'quvchilari ham bor. Bu haqda jurnalist va blogerlar ishtirokidagi matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Nig'matulla Yo'ldoshevning aytishicha, qotillik jinoyati va voyaga yetmaganlar jinoyati bo'yicha ichki ishlar tizimi mas'ullari va boshqalar ustidan mukammal ravishda xizmat tekshiruvi o'tkaziladi. Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovning aytishi bo'yicha, bu ikki guruh o'rtasidagi janjal musobaqadagi kelishmovchilikdan boshlangan. Birining ukasi yana birining shogirdi bahslashgan, biri yutgan, biri yutqazgan. Shundan keyin kelishmovchilik boshlangan. Lekin hech kimga xabar berilmagan, dedi ichki ishlar vaziri. Qayd etilishicha, jinoyat tashkilotchisi ekani aytilayotgan Zuhriddin Boymirzayev 18-avgust kuni Chiroqchi tumanidagi yashirinib yotgan joyidan soat 17:05 topilgan. Uning otasi o'z ukasining xotinini o'ldirib, hozir qamoqda o'tiribdi. Voqea joyidan pnevmatik to'pponcha o'qi topilgan. Gumonlanuvchilarning 2 nafari voyaga yetmagan shaxslar bo'lgan. Sportchi miya va boshqa a'zolaridagi jarohat sabab vafot etgan. 2020 yilning dekabrdan buyon kelishmovchiliklar bo'lib keldi. Xususan, dastlab Boymirzayev Rahimovning ukasi bilan o'zaro tortishib qoldi. Bunga javoban Elbek Rahimov joriy yilning 17-iyul kuni Boymirzayev bilan o'zaro janjallashdi. Yuzaga kelgan adovat zamirida Boymirzayev Rahimovdan o'ch olish maqsadida joriy yilning 17-avgust kuni soat 7:00 tanishlari Tangri Berdiyev, Amriyev, Zayniddinov, Og'abek va Ilyos Ruziyevlar, Yahyoyev va Abduhofizovlar bilan jinoiy til biriktirib, pichoq va temir bo'laklar bilan qurollanib, Rakimovni Qarshi shahrida yashovchi fuqaro Babayevaga tegishli xonadondan chiqishini kutib turishgan. Soat 9:35 Boymirzayev jinoiy sheriklari bilan birga xonadondan chiqqan Rakimov fuqarolarning ko'z o'ngida shafqatsizlarcha urib tepib, pichoq va temir bo'laklari bilan inson hayoti uchun muhim bo'lgan a'zolariga urib, hayoti uchun xavfli tan jarohatlari yetkazishgan. Shundan keyin ular Rakimovni Ilyos Ruziyev boshqaruvidagi avtomashinaga zo'rlab o'tkazib, Chiroqchi tumani Toshli qishlog'i hududiga olib borib, jabrlanuvchiga qo'l oyoqlari va temir bo'lak bilan ko'plab tan jarohatlari yetkazib, ular holatda Chiroqchi tumani tibbiyot birlashmasiga tashlab ketishgan. Ushbu holatda fuqaro Babayeva orqali xabar topgan Rakimovning ukasi Akmal Rakimov GPS orqali akasining telefon geolokatsiyasini aniqlab, tanishlari Bobonazar, Murodov, Berdinazar va boshqalar bilan birga avtomashinada Chiroqchi tumaniga yetib borishdi. Shundan so'ng Akmal Rakimov Bobonazar, Murodov va Berdinazarlarni tumanning Chumulloq qishlog'ida avtomashinada harakatlanib ketayotgan Boynazarov, Ruziyev, Amriyev va Yahyoyevlarni urib borib, avtomashinani to'xtatishgan, Boynazarov va uning sheriklarini urib, tan jarohatlari yetkazishgan. Shifoxona ma'muriyati xabari asosida
zudlik bilan yetib kelgan hudud profilaktika inspektorlari Ravshanov va Ahmedovlar, janjal davomida tan jarohati olgan Og'abek Ruziyev va Yaxdoyevlarni ushlashgan, janjalning qolgan ishtirokchilari qochib ketishgan. Yelbek Rakimov ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramasdan soat 14:00 shifoxonada vafot etgan. Sud tibbiyot ekspertizasining ma'lumotnomasiga ko'ra, Rakimovning o'limiga bosh miyasining lat yeyishi, bosh suyagining sinishi, ko'krak qafasi a'zolarining jiddiy shikastlanishi, tanadagi boshqa ko'plab og'ir jarohatlari sabab bo'lgan. Viloyat prokuraturasi tomonidan Yelbek Rakimovning o'limi holati yuzasidan voqea sodir bo'lgan kun, ya'ni 2021 yil 17 avgustda Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi LB bandlari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, jinoyat ishi tergovi tergov guruhiga topshirildi. Tezkorlik va hamkorlikda olib borilgan tezkor tergov natijalari, tezkor tergov harakatlari natijasida shu kunning o'zida jinoyatning barcha ishtirokchilarining shaxsi aniqlanib, ular ushlandi. Himoyachi ishtirokida so'roq qilindi va sud tibbiyot ekspertizasi ko'rigidan o'tkazildi. Hodisa sodir bo'lgan joy Babayevaning uy oldi ko'zdan kechirilganda 3 dona temir armatura bo'lagi, Rakimovga tegishli 1 juft erkaklar poyabzali, 1 dona erkaklar bosh kiyimi, qonga o'xshash dog'lar hamda pnevmatik to'pponcha o'qi daliliy ashyo sifatida olindi. Shuningdek, Chiroqchi tumani Toshli qishlog'i hududidagi voqea joyi ko'zdan kechirilganda qonga o'xshash dog'lar hamda marhum Rakimovga tegishli qo'l soati ashyoviy dalil sifatida olindi. Bundan tashqari, voqea kuni jinoyatchilar foydalangan 70 A880 va davlat raqamli jentra rusumli avtomashinani ko'zdan kechirish jarayonida ham 3 dona temir bo'lagi, qonga o'xshash dog'lar bilan ifloslangan futbolka va to'pponcha olindi. Jinoyatga aloqador dalillarni aniqlash maqsadida gumonlanuvchilarning yashash xonadonlarida o'tkazilgan 10 ta tintuvda 2 ta telefon, 2 ta sim karta, qonga o'xshash dog'lar mavjud bo'lgan kiyim kechaklar hujjatlashtirib olindi. Dastlabki tergov harakatlari davomida 8 nafar ayblanuvchi, jabrlanuvchining qonuniy vakili va 10 ga yaqin guvohlar batafsil so'roq qilindi. Hozirda viloyat prokuraturasi tomonidan tergov harakatlari aniq reja asosida davom ettirilmoqda. Tergov ustidan qat'iy prokurorlik nazorati o'rnatildi. Albatta, tergov yakuni bo'yicha jinoyatning barcha holatlariga baho beriladi. Uni keltirib chiqargan asl sabab va shart-sharoitlar o'rganiladi va yakuniy to'xtamga keliladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat. Hamkorlik uchun jinoyatda tashkilotlar ma'lumotga ega bo'lib, shu mavzu doirasida